ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala bugün bizni müşak juğlidi. Xuddi müşak juğlangandek kıyamet günü cennette hemmimizni birga juğlaşqı nasip etsin. Ve şundaqla toğrını sözligini ve anlagan toğrı sözge emel qilishqı nasip etsin. Yuqorda Ustaz Köseni nayt muhim gapning asas xulosasi, ya'ni sabr qilishning muhimligi, haqq tavsiya qilishning muhimligi, vaqtni joyida foydalanishning muhimligi, to'g'riliq, yaxshi so'z qilib berdi. Alloh rozi bo'lsin. Mush haqni yuqorida deyilgan haqq tavsiya qilish vaqo. Mush haqda qanday qilsak mustahkam to'g'ri bo'ladi degan mavzuda men qisqacha to'xtalmoqchi. Müminlerin hemmisiga aniq Allah subhanahu wa ta'ala müminlerge dünya ve ahirette üstünlük bilen va'da qilgan. Bu Kur'an-ı Kerim'de Peygamber aleyhisselam'ın hadislerinde nurgun ayet, nurgun hadisler bilen ispatlangan. Yani iman etqanlar üstünlükte bulundu. Ahirki qalbe şulağı mensup. Bu din hadis Peygamber aleyhisselam dünyanın hem yeriga taraydı. Hem yani İslam igelleydi diye muş mavzulda nurgun hadisler var. Lekin muşundaq üstünlükke igi oluş, üstünlükke igi bo'lgandan keyin bunu saqlash, qo'g'dash nima lazım muşundaq qo'g'dash uchun desa, mush haqda mustahkam turish lazım. Es-sabat, yani Kur'an-ı Kerim'de es-sabat degan mush söz ve muşның ma'ndosh sözler 19 ziyade kelgan. 19 urunda mush mustahkam turish degan atalg'u Kur'an-ı Kerim'de kelgan. Kur'an-ı Kerim'de kelgan es-sabat degan sözning ma'nosi şu ayetdagi siyaqqa qarab har xil ma'noda kelgan. Şu ma'nolarning qatoridan bir ishda ching turish, davomlashish, nihoyat kuchliq bo'lish, botir bo'lish degan ma'nolarda kelgan bir so'zning o'zi. Shuning qatoridan masalan Allah subhanahu wa ta'alaning "Walaula an sabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Yani bu yerdeki sabbatnak degan çoğu seni biz kuşlandığımıgan bolsak degan mazmunda. Seni biz kuşlandığımıgan bolsak sen zalimlarga mayil bo'lib qolgan bo'lading deb Peygamber aleyhisselam şu alohida tanbih bergan. Demek bu kuchliq bo'lish deganlik bugunkidek mushundaq her xil fitneler bilen dünya toşkan. Musulmonlar mushundaq egir zulümge uçurgan. Musulmonlar yaşaydigan zimillarning hemmisi ot bilen kuyuvatkan. Mushundaq bir zamanda bek muhim bir iş. Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifte "Badiru bil a'malis salihah fitanan ka qita'il leylil muzlim." Sizlar yaxshi ishlarni qilishga oldiranglar. Yaxshi ishlarni, yaxshi amalni qilib olishga oldiranglar. Shunda qarong'uning kechisi oq-oqidan besib ketgandek mushunda oqimi-oq keldigan bir fitna sinoq zamonlari bor. Shu zamonlar kirishdan buruncha yaxshi ishni qilishga oldiranglar.
şu fitnege uçurgan, fitne kelgen zamanda nimiş oludu dese, yumsi ahadukum kafiran ve yusbihu mu'mina ve yusbihu mu'minen ve yumsi kafira. Fitnenin ne kadar ağırlığıdın, akşamda mümin bulup yatkan adam, ma'lum bir sınak duç kilip, bu imandı müstehkem turanmay, ertesi şu kafir olup kalır. Kündüzde ma'lum küfür bilen yaşayan adam, Allah bu adamga haqni tunutup, to'g'ri yo'lda ching turishi bilan akşamda mümin buludu. Demek, muşundaq yaman kunlar keladi demek. Bunun sebebini bayan qilib, nima uchun mushuna bo'lib qoladi shu kunda insonlar desa, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya desning oxirisida. Mushundaq birdam musulmon, birdam kafir bo'lib qolishiga shu kunda kishilarningki nima sabab bo'ladi desa, bular o'zining dinini azg'ini mol dunyoga setib yutadi degan. O'zining dinini azg'ini mol dunyoga sotadi degan. Demek muşundaq fitne ağır kelgen zamanda yaşavatımız. Lekin bu zamanda haqni mustahkam turib, haqni çın tutqanlarning darajasi qanday desa, Peygamber aleyhisselam yana bir hadiste lil amili minhum 50 ecru 50 degan. Şu zamanda yaxshi qilgan bir odamga 50 odamning 50 yaxshilikning savobi bo'ladi, 50 odamning qilgan yaxshiligining degan vaqtda sahobalar qo'pib, ya Rasululloh, minna aw minhum. Yani 50 odamning yaxshiligiga shu zamanda yaşagan 50 odamning yaxshiligiga erishamdi yoki bizning zamonimizda yaşagan sahobalardan iborat mush katta kishilardan 50 odamning yaxshiligiga erishamdi desa, minkum degan. Yani sizning ichingizdan sahabelerden 50 adamның qilgan yaxshiligiga şu çağda bir yaxshilikni qilgan adam erishidi degan. Bunun illetini, sebebini bayan qilib nima degan desa, sizlar yaxshilikni qilishga yordamchilarni topsizlar. Tajiduna a'wanan alal khayr. Yaxshi amal qilish uchun yordamchini topsizlar. Hatalışıp kalsanlar, hatalıqını göstergen peygamberin tapıslar. Şunun için, muş bugünkide günde haqni mustahkem turup, şundak zulüm, şundak fitnikege vakıttı mı, çın tuğallah çoğu, inşallah sahabelerinin ecrigi erişiş mümkün. Kur'an-ı Kerim'ge bu sabat degen sözünki, yaki muşu atalgınınki kısıkça tunuşturuluşu. Bu mustahkem turuşununki ehmiyeti nima o? Haqni mustahkem turuşunun ehmiyeti nima o desa, birinci olap haqni mustahkem turuşunun ehmiyeti haq egallarının yolunun to'g'ri ekanligining dalili nima o desa, haqni mustahkem turuş. Çünkü her qandaq bir insan özünün prinsipida çın turdu iken, ma'lum besim bo'lsin, ya kushkurtish bo'lsin, yoki o aldash go'llash bo'lsin, özünün tanlagan yo'lini tegishib etmaydi ekan, setib etmaydi ekan, bu nimaning dalili desa, tanlagan yo'lning sog'lom ekanligining dalili. Qandaq bir odam kichikkina mol dunyoga, ya kushkurtishga, ya tahdidning sababi bilan özünün tanlagan yo'ldan voz kechir ekan, bu yolda çoğu mesir ve çatak yolken de bölüveriş mümkün. İkincisi, bu mustahkem turuşunun ikinci ehmiyeti nima o? İkinci zürürlüğü nima üçün? Dese, yukarı nişanını qo'lga keltirish uchun, g'alba qilish uchun her qandaq inson bo'ldigan o'z tanlagan yo'lda mustahkem turish kerak. Eğer g'alba qilish uchun mustahkem turanmay, tavridib ketsa, her qandaq inson o'zining nishoniga yetolmaydi. Hatta kafir bo'lsin, mu'min bo'lsin. İnsaniyet tarihi qaraydigan bo'lsak, mayli kommunist bo'lsin yoki mesela Fransiya inqilobi deymiz,
nurgun dünyada özgürüş peyda qilgan inqilab igilleri, iş igilleri özü tanlagan yolda mustahkam tuğaçqa, nurgun zulumga, nurgun qallanın tükülüşüge sabır qilgaçqa, ahirista batıl bolsumu o küçük igi oldu. Üstünlüki igi oldu. Hak igillerimi ço, eğer özü tanlagan bu hak yolda mustahkam tuğmasa, qat'i üstünlükke, qalbiga igi bolanmaydı. Şu Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Sizler boşup kalmanlar. Tallıgan yolağında, İslam yolunda boşup kalmanlar. Gem kılıp mı jönanlar? Bülüp koyanlar, üstünlük silahı mensup kaçan, silah hakiki mümin boğanda. Hakiki imanın şartı silah tepilsa, şu çaplı çoğu, üstünlük silahı çoğu mensup diyen. Üçüncü bir ehmiyeti hakkı müstehkem turuşunun ki bu müstehkem turuşunun üzeri şu insanın rastçıl ikenliğe, ihlasman ikenliği delil. Erkandak bir insan bugünkidek muşundak zulüm bulavatkan, imanın sebebidin mecburunu vatkan imandan yenişkan, turmalağı kirvatkan, iktisadi kıyınçılık kirvatkan, çet elladikilamu şu zulümün sebebinden iktisattan ayrılgan, uruk tukkallardan ayrılgan, ata-anasından ayrılgan, ayalıdan, ayal iyiriden ayrılgan muşundak günde, muşahakta müstehkem turuşunun üzü, bu insanın imanında rassil ikenliğinin delili. Kalbinin ihlas olan tolganlığının delili. Eğer onda konmagan bolsa, şu kon bu adam bugünkidek muşundak kıyınçılıkka çıdayanmay, sabır kılanmay, bu yoldan başka yolga kirip gitti, ezip gitti. Nim üçün? Deyse, çünkü bu adam iman yolunun muşundak cepalık yol ikenligi, sınak olan tolgan ikenligi, cennet kirişinin asan emesligini tunugan adam bu. Tunugan bu kaçka, şunu çoğu hakta müstehkem turdu. Yana bir ehmiyeti hakta müstehkem turuşunun her kandak bir insan davetçi olsun, ticaretçi olsun, ehlilim olsun, yüzünün meydanında müstehkem tutsa, hakta müstehkem tutsa, başkalarına nispeten bu adam örnek bulalaydı. Başkalar egişlik, ma adamga egetsem, men azmaydı ikenme. Ma adam doğru yolda iken, bunun her kandak zulüm kâsımı, iktisadi kıyınçılık uçurusu mu, siyasi besim uçurusu mu, yanıla özünün meydanında çoğu müstehkem turuvatıdı dep, bir insanın ki halık işide işencigi erişişi, halıkның o insanga egişmenişi, özüge nemune ülgi kılış üçün çoğu, bu insanda çoğun hakta müstehkem turuştan ibaret bu sıfat tepiliş gerek. Biz mesela malum misalını keltirsek yukarıda hakta müstehkem turuşunun ehmiyeti hakkında Peygamber aleyhisselam'ın ki özüge qarsak misallar nayet köp. Peygamber aleyhisselam özü yalğız, hiç kandak yendi yardımcısı yok, kolluğucusu yok, hakikatini kötürep çıktı. Şundan mı yakma? Men yalğız tutsam, men aciz tutsam, menin kolluğucum bommasa digenini oylamadı. Bu hıyarlık kemmidi. Özü yalğız, Mekke müşriklerin çakırıp, hazır silahı men matağımın akısının bir türküm kuşun kilovatırı Mekke'ye hücum kılış için diysem menin gipim işinem silah dedi. Diğer vakitte hemimiz kupap vay işinimiz. Çünkü biz seni yalgancı dep katli tecrübe kutbakmadık. Yalgan gep kıyğınında biz kutbakmadık, anlamadık. Digen dikin şu çağın nemdi de men silahına agahlandığı için. Kıyamet günden silahına agahlandığı için dep ilan kıldı yüzü yalgız durup. Demek bu Peygamber aleyhisselam'ın tanıgan yolda ne kadar müstehkem tuğallığı. Şu zamanlarda mesela Bilal radıyallahu anhu desek bir kulte.
Kul musulman bolganlyk üçin, akın tunuganlyk üçin aşu tağlıkka çıkıp, kumga besep, üstüge ıgır kısık taşlarını ep koyap, fakat talep nimo? Sen Muhammed'ke ergeçmeysen, muştallıgan yolangdın yanı sen. Talep şu, başka şey yok. Şu vakitte ahadun ahad, Allah bir dep tuğdu. Onundan baş Habbab ibn Arat deymiz, nurgun sahabeler bak. Şu zulümnin cıhlıgıdan, şu çağdaki besimnin cıhlıgıdan, bulaçu Habbab ibn Arat radıyallahu anhu Peygamber aleyhisselam'ın yanına gelip, Ya Resulallah, ala ted'u lana, ala testansiru lana dep ketken. Allah dua kılmamla bizge, Allah'dan yardım talep kılmamla, bu kapılık bek bop gitti. Biz çıdıyammadık dep muşnak dep ketken. Diğer vakitte Peygamber aleyhisselam bulağı yol gösterip, bulağa bu yolda sabır kılışının ne kadar muhimligi, ehmiyetini bayan kılıp, sildin ilgiri imanның sebebinin bir adam keltirilip zalimler tarafından uğru ko'rinti, uğrunu ko'lab diyagi kümiti bu adamni yerimi geçilek. Onundan keyin 5-chi hari bilan 2 parcha qilib yutdi. Muşundaq qilibassa bu insonni haqdan bu tusab qanmagan. İnnekum qawmun tasta'jilun. Şu sahabelige aşında zulüm uçrab tursan, nimanda aldıran qilsizlar? Sizlar bek aldıraydi ekansizlar deb muşundaq degan qachon zulüm uçragan vaqtda. Lekin shuningdan keyin Peygamber aleyhisselam bulağı qasam qilib, bu dinning igisi Allah ekanligi, Allah'ның bulağı çokum muşdinge ergeşkenlerge üstünlük hatırcamlıkla berdiğanlığı toğırlık qasam qilib, Wallahi la yutimmannallahu hazal amr hatta yasirar rakib min San'a ila Hadramawt la yakhafu illallah ve zi'ba ala ghanamih. Allah bilen qasam ki Allah muşdinni çokum mükemmel qildi, çokum üstünlükki igi qildi. Şu vakitte bir adam Hadramawt degan Yamandagi bir shaharda, şu yerdan başqa rivoyatlarda Makkaga deb kelgan. Aş Makka bilan Hadramawtdan iborat mush orliqdagi necha ming kilometr keladigan yo'limda. Mushundaq yo'lda yolg'iz mangdi, hech narsadan qo'rqmaydi bu odam deydi. Faqat Allohdan qo'rqaydi. Ikkinchi bo'lib, ash uyda qilib qolgan qo'yamni buyurib ketami, mey yo'q deb shuningdan ansiraydi, lekin yo'lda-cho hech narsadan ansirmay mangdigan mushunda xotirjamlikka ega bo'ldigan kunlar cho'qim keladi degan. Cho'qim keladi degan. Peygamber aleyhisselam mesela vakalikler naytijib. Peygamber aleyhisselam ölüp gitti. Bunu hemmimiz bilimiz. Resulullah'ın ölümünden çok musibet yok İslam ümmetiga. Resulullah'ın ölümü bilen asmandaki vahiy üzüldü. Sahabenin hemmisi işinenmey kaldı. İşinenmey şunda kuşluk. Cennet bilen bişaret birilgen sahabeler mı Peygamber aleyhisselam ölüp gitti diye vakit çok işinenmey kaldı. Hatta Ömer radıyallahu anhu şunda iradelik, şunda kuşluk adam. Cennet bilen bişaret birilgen adam. Muş adam mı çoğu kılıçını elep kanda bir adam Resulullah öldü deyse ben bunun kallısını alayım. Allah subhanahu ve taala Resulullah'ını üstüge çoğu asmanga elip çıkıp gitti. Xuddi İsa aleyhisselam'ın elip çıkıp gitkendik. Bir günlerde Resulullah kilip ma dünyaya Resulullah öldü diyenlerin kallısını aldı hep başındak diyen. Demek musibetinin ne kadar ağırlığı, bu sınakның ne kadar ağırlığıdır diyen bu gepni. Şu vakitte Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu kilip Resulullah'ın yanına kirip Resulullah'ını körep, Resulullah'ın cesedini körep, Resulullah'ın cesedini suyap, onundan keyin Allah bilen qasam hayat vaxtında şunda kuşpurak olan fıraytlı ya Resulallah ölgenden keyin şunda fırapla dep andın sahabının yanına çıkıp Allah subhanahu ve taala'nın ki ayetini okuyan inneke meyyitu ve innehum meyyitun. Sen mi ölüsen bu insanların hemmisi ölüdür. Ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min qablihi'r rusul.
أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَى أَعْقَابِكُمْ وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَى عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed bolsa xuddi ilgiri ötep ketken elçilerge okşaş. İlgiri nurgun peygamberler ötken dünyada xuddi şu elçilerdek Allah'ın bir elçisi. Muhammed ölüp kesse ya ki öldürülse sizler kenanlık kayıtmakçı mı? Bu dinden kayıtmakçı mı? Yanıvanmakçı mı? Kandak bir adam hak yoldan yanı diken, bunu tanı diken peygamberinin ölüşü bilen bu adam fakat üzügelam zeyi yetkizgen bulur bunu. Üzügelam zeyi yetkizgen buldu. Allah subhanahu wa ta'ala Resulullah'ın ölüşü bilen mi haktı müstehkem tuğallanço, şükür kıyıcılanço mukapatlaydı dedi. Onun dinkin altın bilen yazıldığan bir sözünü kıldı. U bosumu Men kana ya'budu Muhammeden fe inne Muhammeden kad mat. Ve men kana ya'budullah fe innallaha hayyun la yamut. Kandak bir adam Muhammed ki ibadet kıldığan bolsa, Muhammedni ilah deb bilgen bolsa, Muhammed ölüp gitti. Tügüde. Kandak bir adam Allah'a ibadet kılgan bolsa, Allah'ını hakik tunugan bolsa, Allah hey, Allah hayat, Allah ölmeydi dedi. Demek muşunun bilen sahabelerdeki ensiraş bir aramlık davalmışço bir az toxtadı. Biz bugünkü günde deyimiz ki bizning yurtimizda alimlarimiz ölüp ketdi. Meyli Muhammed Salih Damullan bolsun, Abdülhamid Damullan bolsun ve onundan başka Türkiye'de Mahsumkam Abdülhakim Mahsumkam ölüp ketdi. Bularning hemmisinin ölgenligi bizga nisbatan çoğun bir musibet, çoğun bir yo'qotish. Lekin mushu vaqtda aniq kallimizda bo'lish kerakki, biz ibodat qilgan, biz ulug'lagan Allah hayat. Bu dinni payg'ambarga tushirgan Allah hayat. Bu dinga men ega degan Allah hayat. Allah ölmeydi. Şu kishilarning, bizning ulug'larimiz, bizning kattalarimiz bo'lsa-mu, ularning ölüşü bilen, ularning tugab ketişi bilen, zalimlarning ularni yo'q tutishi bilan şu madin tugab ketmaydi qarindoshlar. Buningda kallimizda kuchli iymon bo'lsin. Xuddi payg'ambar alayhissalom ölüp ketsa bu din qilib qolgan. Vahiyning uzilib qolishi bilan qilib qoldi bugungi kungachalar. Keyingi payg'ambarlarning varislari bo'lganlar ölüp ketdi. Ya shahid bo'lib ketdi. Zalimning zulmiga uchrab ketdi. Lekin bu dinni tushirgan, Qur'oni Karimni tushirgan Allah subhanahu wa ta'ala mengu hayat. Allah subhanahu wa ta'ala bu dinning ilgisi, bu dinga ergash kishilarga yordam qilaman, birdan bir men ularni ustunlikka ega qilaman deb va'da qilguchi Allah subhanahu wa ta'ala. Shuning uchun biz bular qo'yib ketgan, olimlarimiz qo'yib ketgan yo'l oldimizda aniq. Mahsumkamning mushadiki tirishchanligi chet elda bütün Uyg'ur musulmonlari birlashsa, birlikda xizmat qilsak, nishonimiz bir bo'lsa, dushmanimiz bir bo'lsa deb mush yo'lda kuchab o'lib ketdi. Shu yo'l ba hozirmi? Bizmi haqiqiy varis bo'ldi desak shuni kuchayli. Shu birlik kuchayli. Dushmanimizning bir ekanligiga ittifoq kelili hammamiz. Nishon g'oyimizning bir ekanligiga hammamiz ittifoq kelaylik. Mana bu şular kaldırıp ketken yol. Demek bu mustahkem turuşunun ehmiyeti nayeti zor. Bu mustahkem turduğan urunla kandak urundu biz mustahkem tursak oludu. Deyse bir neçe urundu biz alahidi sınak duç kelimiz şu urundu çoğu mustahkem turuşumuz gerek. İnsan nayeti aciz. Aciz bir mahluk. İnsanın kalbiga xursallik yoki xafalık, yoki boylik, yoki kambag'allik, jafo mushaqqat kelgan vaqtda sinoqqa duch keladi. Tanlashga duch keladi. Eng birinchi biz duch keladigan sinoq nima, sinoq maydoni nima desa, mal dunyoning sinoqi. Mal dunyoning sinoqi bugungi mushadimi ajoyib ig'ir bo'layotir.
Bugünkidek bizni iqtisoddan ayırıp, vatan bilan bo'lgan munosabatdan ayırıp, düşmanlarımız nurg'un odamlarni iqtisod bilan setib olishga urinayotir. Nurg'un odamlar iqtisodni qiyinchilikni deb ezib ketayotir. Ezib ketayotir. Bu ajoyib ig'ir bir sinoq. Ajoyib ig'ir bir sinoq. Shunga Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu sinoqninki ig'irligidan bir sahobaning voqeligini bizga bayon qilgan. Bu sahabe nima degan desa, agar Xudoyim menga mol dunyo versa, men bu mol dunyoni Alloh yo'lida xarjlayman deb mushunaq va'da qilgan. Bu va'dasidan keyin Payg'ambar alayhissalom Umar radhiyallohu anhu buningdan zakat ekilishga, buning zakatini ekilishga emas shu bu bagini unutmagan. İnkar qilib turib olgan. Shu Qur'oni Karimda la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih. Başta agar Xudoyim bizga mol dunyo versa, biz bu mol dunyoni Alloh yo'lida xarjlab, nihoyatda yaxshi odamning qatoridan bo'lamiz deb mushundaq degan. Buni yolg'iz mol dunyoga deysakmi bo'ladi? Yoki vatanimizda nurg'un o'quvchilarimiz men erkin o'qiydigan yerga chiqsam, onda yaxshi o'qiydim, menda yaxshi o'qiydim degan shundami yo'qmi? Erkin dunyoga bugun chiqdik, qanchalik o'qiyotimiz? Nurg'un tijoratchilarimiz, yaxshi mu'min musulmon kishilar müşahede Xitoydan qo'rqib ibodatni joyida qilinmayotimi? Namazlarımni joyida o'qiyanmayotimi? Zakatlarımni joyida berolmayotimi? Chunki zakat vergan odamni tutib olsa qolib qoladi deb. Men bir xotirjam yerga chiqsam, manda ibodat qilaman, manda zakatimni beraman deganmi yo'qmi? Albatta degan. Lekin xotirjam yerga chiqdik. Müşahede o'ltaq Alloh va mush hijrat zaminida yashayotganlar. Qanchalik qilyapmiz? Şu va'dimizda qanchalik turyapmiz qarindoshlar. Demak, bu mol dunyoning siniqi ig'ir bir sinoq. Ikkinchi ig'ir bir sinoq bizning xotin bolalarimiz. Alloh Qur'oni Karimda inna min azwajikum va auladikum aduwwan lakum fahzarhum degan. Sizning xotinlaringlar, bolalaringlardan sizlarga dushman bo'lib qaradi ba'zi vaqtda, shu buningdan sizlar hazar aylanglar, diqqat qilinglar degan. Lekin müşahede xotirjam muhit turib, nurg'un qarindoshlarimiz xotin ballan deb nurg'un qalayimqanchiliklar bo'layotir. Xotinning sababidan bo'layotir, ballarning sababidan bo'layotir, yoki shurani men texim obdan baqsam bo'ladi deb haromni qiladigan, zolim bilan yordamlashadigan, hamkorlashadigan, shuni xizmat qiladigan ishlarchi oxirsi quvasi nega bordi? Men turmushimni, xotin ballarimni yaxshi baqsam bo'ladi, xotirjam yashasam bo'ladi deganlikdan iborat, boshqa bir narsa emas. Yana birisi obro'y fitnasi. Men cho'ng bo'lsam bo'ladi. Hamma odam mening og'zim qaraydigan bo'lsa bo'ladi deb obro'y qo'g'lishish. Bu mumkin ahli ilm tepilishi mumkin, tijoratchi tepilishi mumkin, jamiyatdagi o'rni va odamlar tepilishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo o'zining payg'ambarini nima deb buyurgan desa, o'zining payg'ambarini wasbir nafsaka ma'allazina yad'una robbahum bil ghadati wal ashi. Oyatning shu sababida Rasululloh payg'ambar alayhissalom Makkaning cho'nglari, kattalari bilan birga o'laman deb kambag'allarni sal bechoralarni tashlab qo'ysam bo'larmiki degan. Nimishqa desa cho'nglar, voy mush kambag'al bechoralar bilan bizni o'rinda o'ltirib gap qilamding bizga. Bizga ayrim gap qilib, ma kambag'alligi uchun ayrim o'zing bir ish qil, biz bilan bir o'rinda o'ltamsin degan. Shu vaqtda payg'ambar alayhissalom avvalni iymon keltirib qilamiki degan mush umid bilan ha ma'qul degan yak kelib qolganda Alloh subhanahu va taolo tanbih berib, manda qilma. Obro'y qo'g'lashmasan o'zining payg'ambariga. Obro'y qo'g'lashma. Jamiyatdagi obro'yli odamlar bilan aralashaman deb, sana ergashgan bechoralarni tashlab qo'yma degan. Müşahede hayatımızı qaraydigan bo'lsak, bu obro'y talashish
çoğunluk talışış, xalq mana əgəs oldu deb bunu talışış, muş talışışda anden nurgun qalayımqan fitnelerini çıkırdığan işler hayatımızda var. Cemiyetimizde var. Bunu yo'qotish kerak. Muşundaq urunda haqqicha mustahkam turishimiz kerak. Mana haq lazım, Allah'ın razılığı lazım, haqiqiy xizmat lazım, ixlos lazım deganni shu har qanday vaqtda unutmasligimiz kerak. Düşmanımız bir deganni unutmasligimiz kerak. Aşı obro'y talishishda o'zaro birimizni dushman qilib olishning o'zi bizning nishonimizga yetishni to'saydigan to'salg'u. Bunu bilishimiz kerak. Yani mustahkam turadigan o'rin zalimning zulmi ostida mustahkam turish. Zulm qilinayotgan vaqtda zulmga uchrab turib mustahkam turish mana bu eng ulug' o'rinlarning biri. Ulug' o'rinlarning biri. Bir örnek Hubayb ibn Uday deb bir sahabe o'tgan. Bu sahabe mushriklarning quliga asirga tushib qolgan. Badr urushida qatnashib bir mushrikninki darisini o'ldirib o'tgan. Keyin asirga tushib qolgandan keyin bu odamni qisos olib biz o'ltiramiz deb mushundoq degan. O'ltiramiz degan vaqtda agar ruxsat qilsanglar men bir 2 rakat namoz o'qib olsam deb mushundoq degan. Degandan keyin ma'qul namoz o'qib ol deb 2 rakat namozni o'qib, agar sizlar meni qo'rqavatidi, o'limdan qo'rqavatidi deb qilishingizdan qo'rqmagan bo'lsam men uzun o'qiydim bu namozni. Lekin ashunda deb qalamiki deb shuncha uzun o'qimay qisqa o'qidim degan. Degandan keyin deb bulab Allohumma ahlikhum badada va la tubqi minhum ahada deb duo qilgan sahabe shu. Ey Allah bularni tipiltizdan qurtib eslar, hech qanday bir sirim qo'ymaslar shu yo'ldan deb mushunaq degan. Deb bulab walastu ubali hina uqtalu muslima. Men musulmon holatda o'ldirilsam parvo qilmayman. Musulmon iymon bilan mush hayotdan ayrilgan bo'lsam-chu, buning parvo qilmayman. Mening yiqilishim nada bo'lsa she'rning oxirisida, yiqilsam, qanday yiqilsam, nega yiqilsam, qo'g'ildirim nechpacha bo'lib ketsin, buningga men parvo qilmayman deb mushunaq degan. Mushunaq degan vaqtda Abu Sufyan qopab gap so'rab bir sinab, agar sen hozir Madinada Muhammadning o'rnida sen bo'lib, shu xotirjam Muhammadningki sening o'rningda bo'lishini yoqtiramsan, mushning qanday qaraysan? Muhammad sening o'rningda bo'lsa, sen Muhammadning o'rnida Madinada xotirjam tursang, mushning rozi bo'lamsan degan vaqtda, la valloh. Men buningga qat'iy rozi emas. Men mush o'rnimda turib, hozir o'ltirilish oldida. Men mush o'rnimda turib, Rasululloh Madinada o'zining o'rnida turib, Rasulullahning putiga bir tal tikan kirkitishga men rozi emas degan. Bir tikan kirkitishga men rozi emas degan. Demak, bu nima degan haqda mustahkam turish. Zolimlarga nima degan qarshi turish. Jannatning yo'li. Jannatning yo'li. Shun Allah Qur'oni Karimda Alif Lam Mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ey insanlar, sizlar biz iymon etdik, islomga kirdik deblam mush orqali hech qanday sinoq duch kelmay asallam jannat kirib ketishni o'ylamsizlar. Bunda o'ylamanlar demak, istifham inkari deydi buni. Bunda o'ylamanlar xato bu o'ylashinglar. Biz sildan ilgari iymon etganlarni sinagan. Silnimi shu sinaymiz. Bu sınashdagi maqsad nima? Rostchilar bilan yolg'onchilarni bilish uchun. Rostchilar bilan yolg'onchilar uchun ayrilish uchun. Bu fitna degan so'z odatda tog'dan to'pining orasidan chiqqan oltinni 5000 graduslik o't qaynatib, asli arab tilidagi ma'nosi
ahli tuhlatni ko'ydirib, sap oltinni tanlab chiqishdan iborat. Mushini arab tilida fatanaz zahab deydi. Demak, iman orqali bir insonning iymonining sinilib, buning rostchil, haqiqiy o'zining maydonida mustahkam ekanligini sinash uchun ashundaq kuchliq sinoq lozim. Shundaq eg'ir sinoqdan o'tgan vaqtda, yana haqda mustahkam turadigan vaqtda ondan cho imtihondan o'tgan bo'ladi. Jannatga ondan kirgan bo'ladi. Chunki bu dunyo ozg'ina dunyo bu. Az vaqt tugaydi, mayli 60 yil yashayli, mayli 80 yil yashayli, bu nihoyatda qiyomatga selishtirganda cho hech nima emas. Qanchalik sinoqqa duch ketayli, hech nima emas. Payg'ambar alayhissalom hadis sharifda dunyoni nimaga o'xshatgan desa, dunyo degan bir odamning jangalda ketib o'tib, bir daraxtning soyasiga uchrab, shu daraxtning soyasida kichikroq armelib mangandeklar. Ya'ni dunyo shu jangalda ketayotgan odamning daraxtning ostida kichikroq armag'indek. Bundan qisqa degan. Oxiratni cho desa, va innad daral axirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Qiyomat kuni tugumas hayot, mangulik hayot, doimlik hayot degan. Shundaq doimlik, mangulik bo'lgan hayotda baxt saodatga erishish, jannat kirish, Allohning roziligiga erishish uchun bu dunyoda ozg'ina sinoqqa sabr qilish, chidash kerak. Chidash kerak. Yani biz mustahkam turishqa zarur bo'lgan bir maydon qaysi desa, bugünkidek düşman ustunlikni egallagan vaqtda. Hozir qarasak, butun dunyoda din dushmanlari ustunlikni egalladi. Müminlar acizlikda. Mush biz aciz bo'lgan ekan deb bu haqdan voz kechish kerakmanda? Biz mana shu yo'lda kuchli qo'llada desa, yo'q, ish bu emas. Biz müminlar dunyodami ustunlikka intilamiz. Lekin haqqi eslib turib, haq bilan birga. Men ustunlikka erishsam bo'ldi, boy bo'lsam bo'ldi, yoki manda davlat qilsam bo'ldi deb Alloh cheklagan. Boy bo'lash uchun o'g'irlik qilsak bo'lmaydi-ku. Shunami yo'qmi? Yani nurg'un insonlar dunyoda boy bo'lash uchun o'g'irlik qiladi, aldamchilik qiladi. Hozir dunyoni so'rayotganlar biz boydab shu xalq dunyodagi qolgan insonlarni o'g'irlab, bulab, shuni bilan boy bo'ldi. Islom undaq emas. İslamda prinsip var. Prinsip var. Biz şu prinsip için eslib turib yaşayımız, şu prinsip bilan ustunlik ega bo'lishga tirishchilik qilamiz. Agar ustunlik ega bo'lanmay haq ustida turib ilib ketsak, biz jannatga kiraveramiz. Qiyomat kuni Xudoyim bizni sen nimish kambag'al yashidan, nimish boy bo'lmading deb uningni hisob olmaydi. Balki sen pul topgan bo'lsang, u pulni qanday topding? Nega xajilding deb hisob oladi. Şu Allah Kur'an-ı Kerim'de la yagurrannaka taqallubul lezina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam ve bi'sal mihad. Seni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şundaqlı sana ergeşken bütün ümmetni kafirlarning dünyada ustunlikni egallaganligi, ularning her nagvasi berishi, huquqni yurgizishi seni cho aldab qo'ymasin, seni gollab qo'ymasin, seni haq yo'ldan yiroqlashga sabab bo'lmasin. Ularning dunyoni surishi, mundaqcha aytganda, sening haqdan yiroqlashingga cho sabab bo'lmasin. Mata'un qalil. Bularning bu dunyodagi ustunligi, huquq surishi bu ozg'ina narsa. Nayt az narsa. Onundan keyin ularning joyi cho jahannam dovzax. Bu jahannam dovzax degan nima degan yomon o'rin? Nima degan yomon o'rin degan. Bu oyatdan mu'minning qalbi qilishi haqda mustahkam turishi bilan bo'ladi. Uning dunyoda iqtisod tepishi, huquqiy ega bo'lishi bilan emas. Tamam, bu matlub ish qilishga tegishli, tirishishga tegishli ishlar. Lekin biz bu yo'lga cho haqda mustahkam turishi bilan
iman islom uchun esilish bilan shu mangimiz. Meyli hayatımızda biz erişeyli bu üstünlükke bu kalbiga, meyli erişemeyli. Yani bir muhim üstünlükte turuşku muhim boğan bir meydan qaysı ediyse, küllerin ütüşü, yıllarının ütüşü ile biz haqda müstehkem turuştun şu bu şıp qasak olmaydı. Bu şıp qasak olmaydı. Bizninki üstünlükte turuşumuz haq bilen bağlangan. Hayatımız bilen bağlangan. Bu ölüm bilen tügeydi o. Yani bir insanın ölüşü bilen o gayrimesul ölgenden keyinki işqa. Lekin hayatlan buldu ekенmiz. Vay 10 yılını yakmanda tırışçallık qilib, 30 yılını yakmanda tırışçallık qilib, ya 50 yılını yakmanda tırışçallık qilib vatanımız mustaqil olmadı ya. Aynda deydiganlar var mı yok mu hayatımızda? Şu kumba. Mücahitlik 40 yılını yak mücahit qıptı. Siyasetçiler 60 yılını yak hareket qıptı. Yani hiç qanda qalbi yok ya hayatımızda. Günümüz günden güne yamanlaşıvatıdı. Halkımızın hayatı günden güne eğer besim uçuravatıdı. Nim paydası var bu yolda manganның? Cihat yolda manganның nim paydası var? Siyaset qıyğanның nim paydası var? Qarış tuğanның nim paydası var? Deydiganlar var mı yok mu? Şu kumba. Yok emas. Bizning haq bo'lgan irodamiz, esilishimiz bunda vaqt bilan bog'lanib qolsa bo'lmaydi. Biz tarixni obdan o'qiylik. Şu miladiyaninki 750 yılning oldidimi şu Xitoylar va O'rta Osiyoning nurg'oyani besib olgan shu chaqda. Shu chaqdan ba'ziyan 400 yil besib olibdi ekan, 400 yil. Ay Dalas urushi deb bir urush bo'lib, shu urushda undan Xitoylarni qo'g'lab ekan, shu chaqdagi musulmon bo'lmagan xalqda u chaqda. Şu 750 yil qo'g'lagan Xitoy 1000 yildan keyin kelibdi yana. 1000 yildan keyin. Demak 1000 yil O'rta Osiyo turk xalqi ashadagi mustaqil davlat bo'lib yashapti ekan. Lekin uning oldinimi shu ayda besib olibdi ekan. Necha yil zulm qilibdi ekan. Şu Dalas urushida shu qo'mondonlardan tortib ulab bu Xitoylar shu mag'lub bo'lib ketgancha 1000 yilgacha mayanga yurish qilishga shu jur'at qilinmabdi ekan. Tan 1760-yil keldimi masalan oxiristikaga vaqt biz o'zimizning maydonda uçaqda biz musulmon emas vaqt u burunqi. Biz iymon bilan keyin bu xalq iymon bilan zinnatlandi. Haq bilan zinnatlandi. Tabii halda hozir bizga haqiqiy mustamlik qag'ini 49-yildan keyin desak bo'ladi. Uning oldidan nurg'un bizning siyosiy tarafdan mustamlik bo'lgan bilan bizning hayotiy kundilik hayotimizni biz mustaqilda yashagan. Kishilar erkinlik batı nurg'un erkinlik. Mushundan keyin mushuna eg'ir kun qoldik. Eg'ir kunga qoldik. Burun Falastinni Hristiyanlar besib olgan. 90 yil Falastin Hristiyanlarning qo'lida qolgan. Net 100 milyon musulmonning o'ttirisdagi zimin. 90 yildan keyin azod qilingan. Hatto Hajrul Aswadni Baramika deydigan Shialar o'rindan qumrab o'g'lab eketgan Hajrul Aswadni. Musulmonlar kunda necha million musulmon tavob qildigan, namozimizni shu an qarab o'qiydan qibildik toshni eketgan. 100 yilga yaqin sho'lning qildi qilib qolgan tosh. Bu tarix ummatning tarixi ma'lum bir shaxsning tarixi o'xshamaydi. Bir xafalıqqa uchrab qolganda necha yil ayna tirishchilik qilish kerak. Necha avlod bu masalaning oxirida ching turish kerak. Ozg'in vaqtning o'tishi bilan voy bu ishning foydasi bo'lmadi. G'alba qilinmadi. Unda bo'lgandan keyin bu yo'lni tashlab boshqa yo'lda mangayli deyishga bo'lmaydi. Nuh alayhisalom qarasak masalan Qur'oni Karimda al-fasalatin illa 50 ama deydi. 950 yil da'vat qilgan Alloh yo'liga. Haqqi kishilarni tavsiya qilgan 950 yil. Uslublarning hammasini ishlatgan shu Qur'oni Karimda bor. Ashkar, maxfi, jamoat bo'lsin, shaxs bo'lsin, hamma uslub bilan haqni yetkazgan.
Ahirisi Allah'ın indiri ve ma amana ma'ahu illa qalil. Azgın adamla iman keltirdi muşnaq dedi. Ahirisi bo'lmaganda shuncha yil da'vat qilgan payg'ambar hech qanday amali kafirning qilich bilan kallasini epulanmay, jiq adam keynigmi agashmagan ekan. Alloh duo qilgan. Robbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara. Innaka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kaffara. Duo qilgan. Payg'ambar turib Allah şunu bilan g'alaba ato qilgan. Nima qilish orqali? Qavmini butun dunyoni suv g'arq qilish orqali Nuh alayhisolamga shu ustunlik bergan. Ato qilgan. Allah kafirlardan birini qo'yib qo'yin bu dunyoda deb shunday duo qilgan. Musa alayhisolam shunday kuchli payg'ambar. Kuchli payg'ambar turib oxirisda Allah duo qilgan. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Mal dünyalarının olsun, hemimizin olsun biçit kılıp yoktu vesli farvaydıgâre. Ula sılının azaplarına emili küzülen kömük içilek, bula mümin bulmaydı iken de bu şundak digen. Doğru biz hazır aşındak aciz halet kep kaldık. Hazır hemimizden nimiş kılamız, nimiş kımanda iş kılanmayımız dep işimiz şunda sıkılavatır o. Hem adamdan. Muşundak günde tabi halda duanı biz peygamberler kıygandak nait kılışımız gerek. Şunun bilen birge kılalaydıgan işlerimizin çoğu kılışımız gerek. Nemi işini kılalıysak? Kolumuzdan nemi kase? La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Yani bir ayette la yukellifullahu nefsen illa ma ataha. Seyec'alullahu ba'de usri yusra. Şu ayetin ahirinde. Allah subhanahu ve taala kıyınçılıktan keyin şukum asallıkını birdo degen. Bu haqda yani bir necha o'rin barkan, lekin muhimi mushu yuqorida o'tirib qo'yganlarim. Tuvandamda bizning mushunda haqda mustahkam turishimizga nima kerak? Qanday qilgan vaqtda haqda mustahkam tura olamiz degan mushu bir necha vasitani zikr qilibdi olimlar. Mushuni bayon qilmoqchi. Eng birinchi bo'lib mushunda haqda mustahkam turishga bizga yordamchi bo'ladigan birinci amil nima desa Allah'a tayinish, Allah'a yalverish. Yüzümüzden Allah'a ne kadar ihtiyaçlık ekanligimizni his qilish. Sahabelerden katta, Peygamber aleyhisselamdan katta musuma yok. Aşındaq durup Allah subhanahu ve taala Kur'an-ı Kerim'de sahabelerge ügetken duada Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana. Ey Farvoydigarimiz, biz to'g'ri yo'l topgandan keyin bizni ozdirib etmaslar. Bizni haqda mustahkam qiyslar deb mush duoni Allah subhanahu va taolo cho o'rgatgan. Hatta Peygamber aleyhisselam mush ikki oyat var Sura Baqaraning oxirisidagi har kuni kechda mush oyatni o'qib yetishga qiziq tuğan nima uchun? Mush duo takrorlanib tursin sahabalarning og'zidan. Musulmonning og'zidan har davomcho mush duo takrorlanib tursin deb. Peygamber aleyhisselamning iymoniga boshqa bir maxluqning iymoni tenkelamda albatta tenkelmaydi. Resulullah'ın imanı deganimda selish to'g'ilmaydi hech kishimda. Şu Peygamber aleyhisselam'ninki duasının en köp qaysiti deb so'ralgan vaqtda sahabalar tarafdan, Ummu Salama onamizdan Resulullah qaysi duani bek köp qildi deb so'ralsa javob berib Peygamber aleyhisselam köp qildigan dua ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik degan mush duani jiqqildi dedi. Qalblarni o'zgartirib to'g'uchi, almashtirib to'g'uchi zot mening qalbimni cho o'zlarining dinida mustahkam qiyslar deb Rasululloh mush duoni ko'p qildi dedi. Buning sababini bayon qilib Payg'ambar alayhisalom hadisda nima degan desa inna qulubal ibad bayna isba'ayn min asabi'ir rahman yuqallibuha haythu sha. Bütün kalbine insanların kalbi
bir adamning qalbiga o'xshash. Bir adamning qalbiga o'xshash Allah subhanahu va taala bu qalbni qayonga o'rgatishni xolis shu yo'nga o'raydi. Shuning uchun biz o'zimizning ilmiga, o'zimizningki ma'lumotiga taynib qolmaylik. Men ilm bo'lgan ekan yoki men Qur'onni bilgan ekan, men bunda musulmon bo'lgan ekan esib ketmayman-ku, men xatolashib qolmayman-ku degan bu xiyolga tayanmaylik. Balki har doim Allah subhanahu va taoladan tilab turishimiz, Payg'ambar alayhisalom qilgan duoni qilishimiz va shundaqla Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana degan bu oyatni shu kundalik hayotimizda har kechasi Rasululloh o'rgatgandek o'qib turishimiz lozim. İkincisi Qur'oni Karimni o'qish va Qur'oni Karimni shu o'yilmish, mulohiz qilish, tafsiri bilan birlikda o'qish. Nimishqa? Desa Allah subhanahu va taolo Qur'oni Karimda وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Kafir oğallar vay bu Kur'an Resulullah'ı piştodlam tutsonmamdı. Onda ayrım bir net sürden ya bir ayetin düşkişilek ayrım düşkişilek bir dodlam tutsonmamdı dep muşnaq deydi. Bu ayrım çürüşteki maksat nima o? Desa, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin qalbingni cho mustahkamlash, senin qalbingni xotirjam qilish. Mushadiki linusabbita bihi fuadak deganni mufassirlar taskinil qalb deb tafsir qilgan. Ya'ni qalb davolg'an, qalbni bugun hammamizning qalbi davolg'an, hammamizning qalbida bir aramlik bor, hammamizda g'am qayg'u bor. Nima ish qilamiz, vatandagi xalqimiz nima qiladi degan bir g'am bor. Muşundaq vaqtda Qur'oni Karimni o'qsaqcho, o'ylansaqcho mazmunni, payg'ambarlarning qissalarini o'qsaqcho Qur'oni Karimniki bizning qalbimiz xotirjam bo'ladi. Bu koinotning igisi ekan. Allohning igisi va Alloh ekan bu koinotda. Allohning irodasi bilan bu koinotlik ish bo'ldi ekan. La ya'zubu anhu mithqalu zarratin fil ardi wa la fis sama' deydi Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda. Zarrachilik narsa Osman zaminda Allah'ın ilmisizce bo'lib qolmaydi. Allah'ın ilmidan g'oyib emas, Allah'ın ilminin sirtiri bo'lmaydi dedi. Allah cho'qim bizga mushad nima ulayotgan, vatanimizdagi qarindoshlarimizga nima ulayotgan hammasini Allah bilib turdi. Shuning uchun biz har doim Qur'oni Karimni o'qib tursak, Allah subhanahu va taolo qalbimizni mustahkam qiladi. Üçüncüsü Allah'a boysunuş, Allah çekilgen işlerden yirak buluş. Mana bu bizning qalbimizda iymonni mustahkam, ahdi mustahkam turishqa sababchi bo'lgan, yordamchi bo'lgan omilning uchinchisi boysunush, Allah subhanahu va taologa osi bo'lishdan yirak bo'lish. Nimishqa desa Qur'oni Karimda Allah subhanahu va taolo taatni qalbning g'izasi sifatida, gunoh ma'siyatning bu zahar sifatida ishlatdi. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi va lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Alloha yahulu baynal mar'i va qalbihi. İman etgan müminlar, sizlar Allohning rasuliga ovoz qo'shinglar. Ularning chaqirig'iga hadanglar. Qachon? Desa sizlarni qalbingizga hayotlik ato qildigan iymon islomga chaqagan vaqtda, qalbingizni iymonning nuri bilan nurlantirishga chaqagan vaqtda sizlar Allohning rasuliga ovoz qo'shinglar. Bularning buyrug'iga hadanglar. O'zingizning bo'ysundiganligingizni darhol ifodalanglar deb buyurdi. Demak, taat qilish, shuning bilan birga gunoh ma'siyatdan yiroq bo'lish. To'rtinchisi her daim Allah subhanahu va taolani eslab turish, zikr qilib turish. Qur'oni Karimda Allah subhanahu va taolo ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Bilib qo'yinglar, Allohni eslash bilan sizlarning qalbingizga çok xotirjam bo'ladi. Allohni eslash bilan sizlarda tinchlik bo'ladi dedi. Allohning so'zi haq. Unda bo'lgandan keyin biz har doim
Peygamber aleyhisselam ügetken dualını, hatta ügetmegen onu bilmesek Uygurcu bolsun. Allah'ını eslep duruşumuz gerek. Peygamber aleyhisselam müminini süpetlep, tili her daim Allah'ını esleş veren tuğan edem diye. Tilin Allah'ını esleş veren her daim yol uğrap dursun. Ya eyyühellezine amenu zikurullaha zikran kethira ve sebbihuhu bukratan ve asila. Muşun, nurgun yukarıda vakit doğruluk toxtaldı, ustaz mesela. Nurgun vakitini bihud ötküzüş var. Eş bomba digende mi subhanallah elhamdülillah'ın depin bolsa olturay. Subhanallahi ve bihamdi subhanallahil azim. Cennet kirişninki bir yolu. Cennet xom tikildiğin söz. Şunu bir katım deyse. Demek her daim Allah subhanahu ve ta'ala'nın esleş, zikir kıp duruş, bizning haqda mustahkam turuşumuzga yardımcı bulduğun yardımlarının biri. Beşincisi, muşundak cemaatleşiş. Alimlarga yakın turuş, ıslahatçılarga yakın turuş. Muşundak kıyga vakit şu, cemaatini kösek mevakilip, haq tuturduğun, haqni anlaydıgan, sözleydigan, nurgun minin kırındaşlarım baken, dostlarım baken, vatandaşlarım baken dep kalbimizdeki nurgun ensire şuqaydı. Şunun bilen yüzümüzden tanlagan yolunun çoğu doğru ikenligini elbette bileniriz. Allah Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينَ deb bayan kılgan. Demek muşundak bir sorunu kilip Allah'ın kitabını okuş, öz ara birisi-birisimizni hakkı tavsiye kılış, öz ara birisi-birisimizni terbiyeleş, tavsiye kılışının üze bizning haq turuşumuzga yardımcı olduğun amillarının beşincisi. Altıncısı, Allah'ın dinine yardım veriş. Allah Kur'an-ı Kerim'de intansurullah yansurukum ve yusabbit aqdamakum dedi. Allah'ın dinine yardım veriş digenlik nim digen gap, davetçiler davet yolunda çın turup hakkı davet kılışının üze Allah'ın dinine yardım bergellik. İlim talep kıyguçular, ilim talep kılış çın turup talep kılış yoldaki cepa muşakkat çıdaşının üze Allah'ın dinine yardım bergellik. Cihat kıyguçular cihat meydanında çın turup davamlaştırışının üze sağlam doğru cihat ne? Bu Allah'ın dinine yardım bergellik. Allah'ın dinine ticaretçiler ticaret meydanında çın turup halal yolu bilen pul tepep din üçün hizmet kılmen diyen niyetini kılış Allah'ın dinine yardım bergellik. Bu Allah'ın dinine yardım verişinin türleri, uslubu her adam yüzü kılalaydıgan iş bilen erişkini bulduğun yardım bergini bulduğun bir yol. Şunun için hem adam şu kılalaydıgan iş bilen Allah'ın dininin üstün buluşuğa küçüş gerek. Ahiriste bir söz bilen gipimi tüktüme muşu haqni mustahkam turuşqa tusancı bulduğun yani haqni mustahkam turuşqa yardımcı bulduğun bir yettinci amil nima sebep nima dese zulümni taşlaş. Zulümni taşlaş. Bu zulüm dese yalnız Xitayning bizga qilgan zulüm bizning o'zaro qilgan zulmimiz bu yaxshilik degan olmaydi. Zulümning hammasi zulüm. Peygamber aleyhisselam hadis kudsida ya ibadi inni harramtu zulme aleykum fela tezzalemu. Allah subhanahu ve taala hadis kudsi nima degan desa ey bandalarim men zulümni haram qildim. Sizlar o'zaro bir-biringizga zulm qilmanglar degan. O'zaro bir-birimizga mayli iqtisod orqali zulm qildi. Iqtisodni elib olish, elib olgan pulni bermaslik orqali zulm qilayli. Yoki uning obro'yini tukash orqali zulm qilayli. Yoki öydeki xotinimizga zulm qilayli, balalarimizga zulm qilayli. Muşularning hammasi bizning haqdan teyip ketishimizga sabab bo'lgan, haqda mustahkam turanmasligimizga sabab bo'lgan ishlar. Unda bo'lgandan keyin biz birinchi bo'lib Xitoyning zulmidan qutulamiz deydi ekanmiz, o'zaro bir-birimizga zulm qilmasligimiz kerak. O'zimizning nafsiga gunoh ma'siyat bilan zulm qilmasligimiz kerak. Gunoh ma'siyat bir insonning o'zi qilgan zulmi. Shuning uchun özümüzge olsun günah bilen zulüm kılıştın. Yirak durayla, evlatlarımızga zulüm kılıştın, ayalımızga zulüm kılıştın,
o'zaro qarindoshlarimizga zulm qilishdan yiroq tursak, bizning vatandagi zulmga qarshi turish, zulmni ko'tarib o'tishga his qo'shganligimiz mushadama. Ashunda qilsak, shu zulmning ko'tarilishiga sababchi bo'la olamiz. Lekin Xitoy zulm qildi deb uni o'zaro birsimizga, oilamizda hammasi zulm bilan to'shqan bo'lsa, Allah bizning ustimizdan o zulmni cho'qim ko'tarib o'tmaydi. Allah subhanahu va taolo hammamizni yuqori deyilgan so'zlarga amal qilishni nasib qilsin, hammamizni zulmdan yiroq qilsin, haqda mustahkam turishni nasib qilsin, hammamizni inshaalloh birlikda shu vatanimizni ozod qilishga bir kishilik has qo'shishga nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illalloh, astag'firuka va natubu ilayk.